Assalomu alaykum hammaga. Bugun bir mavzu haqida gaplashmoqchiman. Nega yozish muhim? Nega men aytibdi, birinchi chiqishimiz bilan bizga harflarni yozish o'rgatishgan, keyinchalik tekstlarni yozganmiz va keyinchalik o'sha insholarni yozib, bizani o'zimizni fikrimizni qog'ozga tushirib bayon qilib berishni o'rgatishgan va bu narsalar nega muhim bo'lgan? Hozirgi kunlik hayotimizda biz shunchaki SMSda yozishimiz mumkin, internetda nimalardir yozamiz, hokazo, bu oddiy narsalarni yozgan. Agar yozuvchi, shoir yoki bir jurnalist bo'lmasangiz, sizga katta tekstlarni yozish, qanaqadir mavzuga oid insholarni yozish siz esingizdan chiqib ketgan yoki qo'llamaysiz. Va shu narsa aynan o'zingizni fikringizni jamlab bir narsa yozish qanchalik muhimligini va hayotingizga qanchalik ta'sir qilib, o'sha o'zgartirishi mumkinligi haqida gaplashmoqchiman. O'zim shaxsiy tajribamdan, o'qigan, o'rgangan narsalarimdan uchta asosiy sabablarni aytib tushuntirib o'tmoqchiman. Video foydali va qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Yozish deganda nimani aytmoqchiman? Bu kitob yozish yoki asar yoki o'sha maqola yozish emas. Shunchaki qachon oxirgi marta o'tirib, o'sha maqsadlaringiz, rejalaringiz, nima xohlayotganingiz, kuningiz qanaqa o'tgani, o'sha narsa haqida o'tirib, o'sha bir A4 qog'ozgami, bilmadim, daftargami yoki mana zamonaviy qurilma, telefon yoki kompyuterga o'tirib o'sha yozdingiz, o'sha narsani o'ylab ko'ring. Va o'sha yozish qanchalik o'sha hayotingizni o'zgartirishi mumkinligi, qanaqa foyda olib kelishi mumkinligini ko'rishingiz mumkin. SMSda yozaman har kuni deyishingiz mumkin, lekin u narsa menimcha hisoblanmaydi, chunki ko'pchilik SMSda xato yozadi, yoki o'sha jargonda yozadi, yoki qisqartirib va hokazo. Ko'pchilik o'zbek tilida ham o'sha xato yozib, gapni to'g'ri yozishni ham bilmaydi. Savol so'z yozyaptimi, darak gap yozyaptimi, tushun bo'lmaydi. Gap bu narsalar haqida emas, gap o'sha fikringizni jamlab, o'sha bir nimani yozish, o'sha maqsadingiz bo'ladimi, rejalaringiz, qiladigan ishlaringiz bo'ladimi, o'sha narsalar haqida. Va o'shani uchta foydasi, yozish uchta foydasi haqida tushuntirib berishga harakat qilaman. Birinchisi bu nutq sozlanishi, fikr o'tkirlanishi, o'sha so'z boyligingizni oshishi. Qancha ko'p yozsangiz, shuncha o'sha nutqingiz sozlanib boraveradi. O'sha yozganingizni o'qishga ham harakat qilsangiz, keyingi safar o'sha yaxshilanib boraverib, sizni nutqingiz ravonlashib, o'sha aniq, tiniq, ravon gapiradigan bo'lasiz. Yozayotganda o'sha fikringizni jamlashingiz kerak bo'ladi. Bir narsani yozganingizdan keyin to'xtab, boshqacha qilib to'liqroq tushuntirib bersam bo'lar, yoki mana bu gapni tushunarsiz bo'lyapti deb, o'sha fikringiz ham avtomatik tarzda o'sha miyangiz ishlashni boshlab, o'sha narsa ravonlashib, fikringiz o'tkirlashib boraveradi. Yaxshi yozish uchun ko'p o'qish kerak. Qancha ko'p o'qiganingizdan keyin, qancha ko'p yozsangiz, shunchalik sizni gapirish nutqingiz, o'sha oratorlik qobiliyatlar rivojlanib, shakllanib boraveradi. O'shaning uchun sizga yaxshi yozish uchun o'sha kitob o'qishingiz kerak. Kitob o'qiganingizdan keyin so'z boyligingiz oshadi. So'z boyligingiz oshganingizdan keyin yozayotganingizda fikrlaringiz o'tkirlashib, o'sha boyib boradi. Siz ko'p so'zlarni ishlatganingiz uchun fikringizni to'liq yaxshi yetkazib bera olasiz o'sha aytayotgan odamni. O'zingiz o'ylab ko'radigan bo'lsangiz, o'rtoqlar bilan o'tirasizmi yoki bu joyda qanaqadir odamlar bilan o'tirsangiz, kimdir fikrini bildirmoqchi bo'lsa, cho'zib yuborishi mumkin, zeriktirib yuborishi mumkin, o'zi gapirib gapirib oxiriga yetmay qolishi mumkin, o'sha narsani qizig'i qolmaydi, nima aytayotganini tushunmay qoladi. Bo'ldimi shumi yoki hazil aytmoqchi bo'lgan bo'lsa yoki voqeani aytib berayotgan bo'lsa, qanaqadir uzilib qoladi, qiziq bo'lmaydi, zeriktirib qo'yadi va hokazo yoki so'zlar bilan yetkazib bera olmaydi, tushuntirib bera olmaydi. O'shaning uchun qancha ko'p o'qisangiz, shuncha yaxshi, qancha ko'p yozsangiz ham shuncha yaxshi. O'sha o'qiganingiz bilan yozishni qo'shsangiz, sizning fikrlaringiz o'sha jamlanib boraveradi, kuchayib boraveradi, so'z boyligingiz oshib boraveradi, nutqingiz ham ravonlashib boraveradi. Eng asosiy narsa shu yozishda sizni fikringizni, o'sha hamma yig'ilgan xayolingizdagi narsani bir kichkina qog'ozga, bir kichkina tekstga qo'shib borish juda qiyin san'at bu. O'shaning uchun ham insho yozayotganimizda maktabda eslaydigan bo'lsangiz, juda qiynalib ketgansiz. Juda qiynalib, o'sha bosh og'rib ketadi, qana nima yozsam bo'ladi bir mavzu haqida. Fikrlar kelmaydi, fikrlar qayerdan keladi? Eshitsangiz, o'rgansangiz, ko'rsangiz, kitobdan o'qisangiz keladi. O'shaning uchun ham o'sha yozayotganda kichkina mavzulardan yozishni boshlab ko'ring. Nima xohlayotganingiz hayotdan, bugun nima qilganlaringiz, masalan, bugun bozorga chiqdim, yo'lda buni ko'rdim, o'shani chiroyliroq qilib, badiroq qilib, qisqaroq qilib, o'sha 50 ta so'zga sig'diraman, 100 ta so'zga sig'diraman yoki bir varaqqa sig'diraman deb o'sha telefoningizga yozib ko'ring. Boshqa joyda yozib, o'sha rivojlantirsangiz bo'ladi. Shu narsa asosiysi, bu nutqni sozlantiradi, fikringizni o'tkirlashtiradi va so'z boyligingiz oshib boraveradi. Yozish bu juda qiyin. Xayolingizda zo'r gapirishingiz mumkin, ichingizda zo'r fikrlar bo'lishi mumkin, zo'r voqealar bo'lishi mumkin, o'shani lekin aytib bera olmaysiz. Va yozish sizga shunga yordam beradi. Qancha ko'p yozsangiz, o'sha fikringizni yaxshi ravon tushuntirib bera olasiz. Jab gapirib bera olmasangiz ham o'sha yozgan narsangizni o'sha odamga yuborsangiz, o'sha odam o'qib tushunishi mumkin bo'ladi. Shu narsa birinchi eng asosiy va ko'pchilik biladigan narsa shu edi. Ikkinchi muhim narsa bu siz yozish odatini shakllantirganingizdan keyin siz maqsadlaringizni yozib yurishingiz mumkin, bu samaradorligingizni oshiradi. Bu nima degani? O'sha oddiy telefonda zametkada o'sha maqsadlaringizni yozib yursangiz, bugun nima ish qilishingizni ertalab turib yozishga harakat qiling. O'sha
o'rnimni to'g'irlayman, choy ichaman, yuvinaman, bilmadim, qatgadir boraman, ishlayman, 8 soat ishlayman, mamma-mam vazifalarni bajaraman. Vaqt-ko'z spiskingiz yozib chiqsangiz, o'tirib 5 minut vaqt ketishi mumkin. O'sha narsalarni yozganingizdan keyin miya o'sha jamlaydi, nimalarni qilishim muhim degan narsani o'zi fikrlab, miya ishlashni boshlagandan keyin eng muhimlarini yozib boraverasiz. Bir yozganingizdan keyin mana aytaylik 20 ta narsa yozdingiz. O'sha narsani o'qib chiqayotganingizda ham mana narsa menga kerak emas yoki mana narsaga vaqtim ketmaydi deb, siz avtomatik tarzda o'sha miyangiz o'sha narsa bilan interaksiya qilib o'zingiz sortirovka qilishni, eng muhim narsa nimaligini anglab borishni boshlaysiz. Maqsadlarni yozganda ham xuddi shu maqsadlaringizni yozib yozganingizdan keyin o'sha narsa miyada yana takroran esda qoladi. Sizni o'sha eslab qoluvchi qobiliyatingiz kuchayib boradi. O'sha narsa siz urg'u berib yozganingiz uchun miyangizda qolib, o'sha narsa esingizda turadi va o'shani bajarishingizni ehtimoli yuqori bo'ladi, esingizdan chiqib ketmaydi. Shu narsa bo'lishi mumkin. Ko'p narsada qo'llash mumkin. O'sha maqsadingizni yozishingiz yoki boshqa narsani yozishingiz o'sha sizni samaradorligingizni ancha rivojlantiradi va o'sha fikrlaringiz tiniqlashib borib, nima muhim, nima muhim emasligini yozish orqali anglab olasiz. O'sha yozgan narsalaringizni ko'rganingizdan keyin siz aytaylik kunlik 6 ta vazifani yozdingiz va kechqurunroq qaraganingizdan keyin 6-dan 6-tasini o'qiganingizdan keyin sizga bo'lgan o'zingizga bo'lgan hurmat oshadi, o'zingizga bo'lgan motivatsiya oshadi, o'sha intizomingiz kuchayib boraveradi va o'sha sekin-sekin o'sha kichkina odat sizni o'sha hayotingizni o'zgartirishiga ham olib kelishi mumkin. Mana bu oxirgi o'qigan kitobimda ham o'sha odatlar haqida edi asosan. Shu narsa haqida yozish odati qanchalik muhimligini ko'rishingiz mumkin. Oddiy kichkina yozish misolida. Shuning uchun ikkinchi eng asosiysi shu maqsadlaringizni, hisob-kitoblaringizni, boshqa narsalaringizni yozib yurib, siz nima xohlayotganingizni yozib yurib, o'sha tushunmasangiz bo'ladi. Uchinchi muhim narsa yozish sizni xotiringizni ancha kuchaytiradi. Ko'pchilik o'sha xotiram kuchsiz yoki eslab qolmayman yoki tushunmayman, o'rgansam eslab qolmayman, nimagadir bu tez oladi, mana sekin oladi deb o'ylaydi. Va aslida esa unaqa emas. O'sha xotiringizni kuchaytirish uchun juda ko'p usullari bor. Ko'pchilik odamlar aytgan kitoblar bor, o'shalarni o'qib o'rganish mumkin va o'shalardan bittasi bu yozish, nega yozish. Misol uchun sizga zo'r g'oya keladi, o'sha narsani yozmasangiz 2-3 kundan keyin 100% esingizdan chiqib ketishi mumkin. O'sha narsani eslamasangiz, o'sha kuni nimadir o'ylagandim deysiz. O'sha narsani yozib qo'yib qaytib kirsangiz, bilasiz, ko'rasiz va o'sha xotiringizni yana kuchayib borib, o'sha g'oya sizni 2-3 marta o'qiganingizdan keyin, 2-3 marta yozganingizdan keyin qolib ketadi. Bu o'sha xotirani kuchaytirish deyiladi, oddiy narsa. Hech kim unaqa kuchli xotira bilan tug'iladigan insonlar menimcha juda kam. Shunaqa qilib o'sha yozgan narsalaringiz sizni xotiringizni kuchaytirishga yordam beradi. Hisob kitob yozishingiz mumkin. Misol, bir oyda nima ishlatganlaringizni yozib yursangiz, ha bilasiz, mana demak, yozgan narsangizni o'zi avtomatik tarzda sizni 2 barobar o'sha esda qolish ehtimoli kuchayadi. Sabab siz aytaylik bugun bozorga 200 ming so'm ishlatdim deb yozganingiz, ham ishlatganingiz esingizda, ham yozganingiz uchun yana mustahkamlanib boradi. Shu tarzda sizda o'sha xotirada kuchaytirib boraveradi. Sizga kerak bo'lgani uchun siz o'sha narsani yozgansiz va xotiringizda qolish ehtimoli ko'payadi. Xuddi shunday tarzda ko'pchilik o'sha kundaliklarni yozishadi. Har kuni bo'lib o'tgan voqealarni yozib yuradigan insonlar ham bor. Siz o'shalar bilan gaplashsangiz, ularni o'sha fikri qanchalik ravonligi, qanchalik ko'p narsani eslashligi yoki o'sha kitoblarni yozgani uchun o'sha nutqi ravonligini ko'rib ahamiyat berishingiz mumkin bo'ladi. O'sha insonlar har kuni nima o'tganligini qisqa yozib yuradi. O'sha telefonga yoki kimlardir o'sha daftarlarga yozib yuradi. Bu o'sha narsani eslashadi. Bir yil oldin qanaqa bo'lgandim deb o'ylab qarasa, o'sha yozgan varog'ini ochadi bir yil oldin va nima bo'lganligini ko'rib, ha, yana eslab, hamma narsa o'sha to'liq shakllanib, o'sha to'liq kartina hosil qilishni boshlaydi. O'shaning uchun yozish ko'pchilik uchun har xil foyda, har xil imkoniyatlar olib kelishi mumkin. Oxirgi o'qigan kitobimda ham Qozog'istonlik kursdoshim shu Qozog'istonga borib kelgan bitta kitob olib keldi. O'sha Qozog'istondagi qo'rqinadigan hudud haqida kitob. O'sha yerda o'sha bir tadqiqotchi tarixini gapirib bergandi. Yoshligida toqqa adasi bilan chiqib, o'sha har xil narsalarni yozib yurgan, o'sha ob-havo qanaqalik, gullar, toshlar va hokazo, o'sha narsani o'sha dissertatsiya tezis qilayotgan edi. Unga o'sha yordam bergan, chunki 20 yil oldingi yozganlarini solishtirib, menga juda qo'l kelib, juda ko'p tadqiqotlar, yengilliklar, o'sha analizlar qilganman deydi. Shuni ko'rishingiz mumkin, yozish bu o'sha siz tarixga muhrlaysiz, o'shani ertaga solishtirishingiz mumkin. Misol uchun qo'ygan maqsadlaringizni yilni boshida maqsadlar yozdingiz va yarim yil o'tdi, siz o'sha maqsadlarga qarasangiz, sizni o'sha dunyoqarashingiz o'zgargan bo'lishi mumkin, maqsadlaringiz o'zgaradi. O'sha narsalarni solishtirib, siz kim bo'lgansiz, qanchalik o'sdingiz, o'smadingiz yoki o'sha xotiringizni kuchaytirishga yordam berishi mumkin. Fikr kelib qoldimi, yozing. Aytaylik kim bilandir gaplashyapsiz, zo'r ideya berdim. Masalan, ishchilarni ishlatishdi, mehribonroq bo'lish kerak deyotgan bo'lsa, rostdan ham deb o'sha to'xta
deb yozib olishga harakat qilaman. Nahardan shunaqa qilaman. Bir g'oya kelib qolsa sraz yozib qo'yaman. Uni keyin o'sha 2 yildan keyin, 3 yildan keyinmi, 2 oydan keyin ko'rsam ham o'sha narsani eslab, rostdan yaxshi ma'lumot bo'lgani uchun o'sha narsa menga yana foyda olib keladi. Shu tarzda xayol keldimi, bir fikr, zo'r g'oya keldimi, yozib qo'yishga harakat qiling. Siz baribir inson zoti esidan chiqarib qo'yadi. Yaxshi g'oyalar kelib ketaveradi. Siz o'shani ushlab qolishga harakat qiling. Agar 3-4 oydan keyin, 2 yildan keyin ko'rib, o'sha paytda g'alati gap yoki bo'lmagan gap yozib qo'ygan ekanman desiz, o'chirib tashlaysiz, bo'ldi. Bundan muammo yo'q. Bundan tashqari ko'pchilik uchun boshqacha foydalar olib kelishi mumkin. Kimlardir baxtliroq bo'lasiz, deydi, kimlardir o'sha alamingizni qog'ozdan olib, bir stress yo'q qoladi deydi. Shunga o'xshash narsalar bor. Lekin u narsalar men o'zimda qo'llamaganim uchun o'zimga foyda olib keladigan narsalar haqida aytishga harakat qildim. Fikrni yozib yurish ko'pchiligiga yana boshqa foydalar olib kelishi mumkin. Kimlarda o'sha stress yo'q qoladi deydi. Chunki alamingizni qog'ozdan olasiz, bor o'sha jahlingizni qog'ozga yozib, o'shani yoqib yuborsangiz, stressingiz yo'q qoladi deyishi mumkin. Kimlardir hayotingiz ma'noliroq, baxtliroq o'tadi deydi. Men o'zimda bu narsalarni qo'llamaganim uchun, bilmaganim uchun men o'zim uchun foydali bo'lgan narsalarni aytishga harakat qildim. Oddiy o'zimni o'sha shaxsiy misollarimdan keltiradigan bo'lsam, men har doim o'sha fikrim kelib qolsa yoki bu mavzu bo'lsa, o'tirib yozishga harakat qilaman. Qanchalik yozish qiyinligini o'shanda ham tushunaman. O'sha bir ssenariy qiladigan bo'lsam, qotdi, ko'p narsa yozib tashlasam zerikarligini tushunaman, o'shani qisqartirishga harakat qilaman. Yoki oddiy ssenariysiz video yozishga harakat qilaman desam, juda qiyin. Har doim kamerani o'chirib, boshqatdan yozaman. Agar aniq tiniq qilib o'sha fikrlarni, gaplarni to'liq chiroyli qilib yozilgan bo'lsam, o'sha narsani o'qib turib kameraga gapirsam juda oson o'tadi, tez o'tadi. Chunki men uje u gaplarni filtrdan o'tkazganman va kameraga chiroyli qilib, qiziqarli qilib aytib berishga harakat qilaman. Agar yozmagan bo'lsam, o'sha narsani o'ylab topishga harakat qilsam, har doim nimadir xato bo'ladi. O'shaning uchun ham o'sha telefonimga har doim zametkalarga o'sha ssenariylar, nohohlayotganim, hisob-kitoblarim, o'sha etili o'tgan oyni ish bir topganim yoki qancha soat ishlaganim va hokazo maqsadlarim uchun narsalarni yozib yuraman. Oddiy misolam, men bu YouTube'da oxirgi qo'ygan videolarimda ish topish usullari, ish topish sirlari degan videoyimni 2 yil yoki 3 yil oldin do'konda ishlab yurganimda o'sha mavzularga oid bir fikr kelib qolgan, o'zimni tadqiqotlarim, ishlagan joylarimdan o'sha narsani qotib qilib yozib qo'yganman. 3 yil o'tib qarasam, hali ham zametkamda bor ekan. Menimcha ko'pchilik foyda bo'lsa kerak, hammada shunaqa muammo bo'lsa kerak deb o'sha videoni olib, o'sha narsani o'sha ulashdim va video son chiqdi. Bunaqa misollardan juda ko'p menda. O'sha oxirgi o'sha nima xohlayotganligimni o'zim esimdan chiqarib qo'ysam, o'sha yozgan zametkamga kirib, o'sha qanaqa biznes xohlayotganligim, keyingi bizneslarim nima bo'lishligini, o'sha xayolimga kelgan, o'sha fikrim zo'r ideyalar kelgan payt yozib qo'yganlarni kirib tekshirib o'qib ko'raman va yana esimga solib, rostdan ham to'xta bu ishni qilma, chunki men bitta mablag' bo'lgani uchun men bu fikrga kelgandim, bu to'xtam kelgandim deb hisoblayman. Xullas, gapirsa juda gap ko'p, yozish juda muhim. Fikringizni jamlab, zametkalarga yozib yuring, iloji bo'lsa qog'ozda yozsangiz undan ham zo'r. Shuning uchun sizlarga yozish qanchalik foyda olib kelganini bilsanglar yoki o'zingizni qo'llasanglar, kommentariyada yozib qoldirishinglarni so'rab iltimos qilgan bo'lardim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.